Assalomu alaykum, Bozorbop kanalining muxlislari. Mana sizlarga klass universal дробилка larni ko'rsatib o'tamiz, обзор ini. Xo'p, дробилка larimiz bu tomonda hampalari. Xo'p, klass universal. Inshaalloh ishlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana hamma hampalar ham joy-joyida, chordan, xudo xohlasa, zavod pechat turibdi. Xo'p, mana pichoqlarimiz super baravar, 18 tali pichoq, o'nim tagidagi olsanalaringiz oqini ko'rinadi, to'y tagida ham bor, yana 6 ta qo'shimcha bu tagida ham bor. Xo'p. Mana hampalari to'ppoqni qiroqlari ham mana чётко bo'lib o'rnagan. Şimdi bu yoqda ana Makkani markazini tasalari ham bo'ladi, bekorga qo'yilmagan. Xo'p. Manzilimiz mana bu tomonda Yozamon Limon sharbat. Xo'p. Bu tomonda somsaxona, tashxonalarimiz bor. Xo'p. Xo'p, mana bunisi kilovat 3,5 kilovat 220 ga ishlaydi. Цифр larimiz bor, motor to'kinni ko'rsatib turadi. Xo'p. Tugma bo'lib pasayib ketsa, bu avtomatik o'zi tashlaydi avtomatimiz. Xo'p, motorlarimiz xudo xohlasa original motorlar. Bular Rubin motorlarimiz 6,5 kilovatlik 220 ga ishlaydi. Bu цифровой lari hamma yo'g'i joyida. Xudo xohlasa bexijolat, hammasini pichog'i bir xil. Hampalari ham mana original bo'lib ishlangan, xudo xohlasa. Bir xil размер da hammasi inshaalloh go'zal. Xo'p. Bu tomondan Ulug'norni kelish yo'li. Bu tomon Farg'ona, Yozyovon Kurik. Inshaalloh manzillarimiz aniq. Bemalol заказ lar bo'lsa, mana nomerlarimiz ham bor. Hampada nomerlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu mana klass universal 99 975 1100 94 342 1100 raqamiga murojaat qilasizlar, yetkazib beramiz. Narxlarimiz misli обмотка bor, misli обмотка si 3 milliondan va alyumin обмотка larimiz bor 2 million 700. Inshaalloh go'zal narxlarda доставка xizmati mavjud. Dinmez yağmurlarda.